Xo'p, bugun qanday qilib партнёр turishni o'rganamiz. Qanday qilib партнёр turishni o'rganamiz. Xuddi mana bunday. Hozir. Aka, bilmayman. Xuddi mana shunday. Xuddi mana bunday. Ikki kishi turishni o'rganamiz. Xo'p, buning uchun connection bo'limiga o'tamiz va ko'p o'ynagan do'stimiz bilan. Xo'p, yurakcha to'lgan bo'lishi kerak. Oldin bu yoqdan ulanib olamiz. Undan keyin esa bu yerda mana shu like 400 ta bo'lishi kerak. Keyin unga mana shu yerga bosib turib, request partnerni bosamiz. Undan keyin unga друзья ga o'xshab bo'ladi, keyin undan keyin qabul qiladi. Qabul keyin mana shu ikkita bo'lib qolasizlar. Keyin titul olsalaring bo'ladi. Mana bu партнёр degan joyga bosib, bunaqa titul, mana ikkilalaring turgan titul, keyin bir birlariga kiyim jo'natsalaring bo'ladi. Har xil tursa bo'ladi, mana bunday, bunaqa. Xullas, buni qanday qilib o'rgatib o'tdim. Video yoqqan bo'lsa, layk bosing, obuna bo'ling.